Uf, ko'chaga chiqarmas ekansan, nega cho'miltirasan unda? Bilganimda cho'milmasdim. Ey, Abdem qursin. Ko'rsoqda. Voy, oyijon, sovg'a salomlar bilan qayerdan kelyapsiz? Keling, oyijonim mani. O'tiring, oyijon, o'tiring, mam go'rsoq to'g'ringizda og'radi. Ertalabdan kechgacha ko'timi poylab ovatdi. Hech bo'lmaganda oyijon kirib kelganlarida mataxin o'chib tur go'rsoqda, ey, Abdin nasin. Voy, oyijonim, nimalar olib keldingiz? Gapdan qani bitta ko'raychi. Voy, bir-biridan chiroyli narsalar. Voy, oyijon, jahllar chiqyaptimi deyman. Voy, o'lsin, 8 gektar yer chopganda charchab ketdimi va? Ha, pompalog'im, keldingmi? Emmi tur, ani go'rsoqda videoga ovatdi. Emmi tur dedim, sharmanda bo'lamiz hozir. Ha, asalim, jim o'tirib tur. Parasat ishlatsa kamerasini o'chiradi. Voy, qulog'imga qashibdir, voy mazza, yushatlari qitishib ketyapti как раз. Voy mazza bor ekansan-u, asalim, do'mbog'im o'zimni. Hashimaysanmi oxirigacha? Voy, yaxshiyam tuqqan ekanman sani, dardimga darmonim. Voy, mama pes haliyam ketmadi-ku, a? Qara, ikkalamizni ham moshina kameraga. Do'mbog' o'g'lim, katta bo'lganingda kim bo'lmoqchisan? Kim bo'lsang ham atangga o'xshamagan, xo'pmi? Ata rosa yomon bezori. Voy, aptimi teskari qo'yib deding-ku, apting qurgur. Narigi dunyo ko'zimga ko'rinib ketdi-ya.